Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Aka, alaykum assalom. Azim Yaxshimisiz, kutib qo'ydim. tuzukmisiz? Yaxshimisiz, Yo'q, solingiz yaxshimi? Rahmat, tuzukmisiz? Shumi sotiladigan? Shu, aka. Xo'p, 22 dedingiz a? 22 yili. Qatlarda краска lar bor. Ke, Mahmud. Oldi kapotini uchida bor. Oldi kapotini uchida bor. Keyin qayerda bor? Orqa kapotini nomeri tagida bor. 22, xo'p, mexanika, обогрев lar bormi? Bor. Обогрев bor, sistema monitori bor. Xo'p, Magicar pult bor ekan, видеорегистратор bor. Sistema monitor 100 qancha dedingiz yurgan? 10 ming yurgan. 110 ming. Шумка? Шумка Полный bor. Full шумка qilingan, To'rtta balon. крыло larigacha qilingan. Yangi. Qatlarda ko'rib yur. Tez-tez kutib turamiz. Bitta aylanib shunday обзор To'rtta qilib yangi balon. Aka, вообще savdo yo'qda. Shuning uchun mashina ham qo'ymayapman. Shuning uchun tars-tars bo'ladigan narxini aytsangiz, siz ham bittada urib yuboramiz. Крыло sigacha bo'lganmi шумка? Крыло sigacha bo'lgan шумка. Gap Orqa yo'q. крыло, oldi Zo'r, zo'r. Крыло, полный шумка. Aka, bu 9,5 mingga boya ham aytdim, qimmatda. Mayli, bitta qo'yaylik, uraylik, aka. 8000, 600 bo'lsa mayli. Nima deysiz? Mo'ljal 9000 da, Ravshan. Aka, keling. 8700 ga, aka, bering. 2022, 110 ming yurgan. Краска si qanaqa ekan? Kapotda o'sha o'tirgan joylarida. Kapotni uchimi yo полный? Kapotni uchida, bagaj pastida bor ekan bu. Nomer pastda. Nomer pastda. Bo'ldi. Aka, 8700 ga uchadi hozir. Bo'ldi, qo'y. Gazi bor edi? Gazi bor, 4 поколение gazi bor, Bo'ldi. Шумка si bor, to'rtta yangi balon, Bo'ldi, ravon, aytdim, aka. Optra 8700. Faralari bor. Bo'ldi, bosing. 8700 dollarga, do'stlar, bosib olinglar lekin 2022. Bunaqasi bor bo'lmagan. Bosinglar.